کوبوت سوارش کن کوبوت کوچک هم بودن اصلا نمی‌زدم که یه اندیشه احتمالش نبزردن کوبوت لردن باش لذتی هم کسی میکنن در جای ساختن کوبسات بودش کار کرده لمن آخوند کوبوت تلی 2000 توپ کس چکانه گه چکانچه بود میگم 300 کیلومتری یه آلاس 300 کیلومتری یه آلاس زبانسکی حالت ده اوزگارش یخ گاز پاس کویل میگم زبانسکی تو رفت فرق یه اینی ماشینه من این ماشین اوزگارش چکانه اوزگارش شد 340 کیلومتری یه آلاس کینچ پایسه لگاز نه چی میمزه زبانسکی اینی گاز کویل میگم زبانسکی حالت دیگه سه اکی یعنی ماشینه؟ نه داشتن اصلا سوره میز نه اصلا سوره میز کنچه اطراف گلیش لر اون می آتیز کم باره؟ کمه سوره شده دیگه تو پوز آلتگی ها سوره شده دیگه اون یه پردار بولش کن اون یه برمگه است اون نه خوش لرده یا پلش لرده برتر لر خنقه بلرده نه بله؟ بله نه خبل بسه اون می آتیز کمه بار یا پلش لرده Rossiyadan turib, O'zbekistondagi oila a'zolaringizning plastik kartalari, telefon nomerlari hamda kommunal to'lov, internet to'lovlarini qanday amalga oshirishni bilmayapsizmi? Unday bo'lsa, biz sizga yordam beramiz. Mana shu ekrandagi nomerlarga Telegram, WhatsApp hamda Imo orqali bog'laning hamda to'lovlarni amalga oshiring. Kurs va qo'shimcha ma'lumotlar opisaniyada bo'ladi. کابوتلر دوام می‌تامزه. نبود تیسن کوربوتلی. بیام آخرین دم. منوسی کیمی اون تور. کیمی اون تور اطراف دیلر دن سوراش کرده بسه. بیام آخر خزخ کور اوریلا. ورتچه. شینال. آدی دیسک بالا ورتچه. 25 کا 85 لیکن 15 لیده شروکیسه. آخه دن. رو بیش از بیام اتور. گاز خویل بته. کنسینر. هبیس هیدرولیکه همه از بار. کینچ پایسه. من ریدیکتور. 90 دلی می‌تان. کراسکا ریختوفکی 50 تازه. ریختوف که همیه وا داخله سه ماست اخشه فرابیگه بریزیت میشمی بریزیت میشمی فرابیگه بریزیت میش کیه بار گنا که الینا هم کلینگه زبادس که ازون چی خاله اخش خاله تا بار بار من سالون میده تزم اشلاب ترپت دیسلیک کمچلیک یو خدا خاله سه اما جایی ده نرخه که نرخه 8.5 8.5 کمی بار یول بلان که برست کنچه اطراف لرد گلش لرد 8.200 اطراف ده بالان شوره ده نسیه لرد بار مکی نسیه سوره پالیس نخت نخت که 8.200 اطراف ده گلش لرد هر خیلی هر خیلی حالت تکو بود لگر ساعت بود چکره گت خلیمه بگیم موکری اسفالد گوری لی کمی اون طوری لی گزدش کن گزدر بنا تاییار کنسی نه بیس همه از جایی ده 300 کنچه یورگانه ده که 311 mi yurgan? Urilgan joyi yo'q. Yo'q. Kraskasi yo'q. Mana unda o'rtacha 205 70 14 lik shirokisidan. Bitta diskada. Ikkinchi pasi. Ikkinchi pasi endi sal tosh tekkan sal qirilganlar bor, lekin zarbasi yo'q deyshtdi. Ana salon, chihol. Chihol tepasi bor ekan, pastini olib tashlashibdi. Orqa taraf bor orqa salonda. Orqasini yeradi. میده تزم ترپ تو زنی که ما اینطور حال میشم ابتدا تایی لینونم لینونم دخالة منا چال تو آیا نه خوب چیز می هر یک خدا هفته دو مرتبه یکی مرتبه سیزون ده سیزون دنگین یک هفته دو بار یک هفته دو بار هم سکر از نقل میگه ماشنا بود سیزن پایتی که پلاس کنم یه نهاز سیزن کیوزی سیزن چیم پروش نیست کیمی اون طوره که چیز ماشا یورگن نرخه نه پراخ بوده تو راست آشه یه تیمی اطراف بوده گلیش آرام یه تی اطراف بوده یه تی کمی بارد کویم یه اطراف بوده بینیم یه تیمی اطراف بوده که موتور خدا ویلا خانه کنیم حالات همه اوی آشه آشه چکم کلیش میدم ای کف حالات دوله من دکور شور داره گاز داره بلند تایی آره گاز داره بلند تایی آره دخول است برتر سوره است خانه که بله نیکسیل هرگه سال دم از داره برتر سوره پول است نخته بله نه بگیره سخته تورتنچ پایست است سورش که لیمار من که بودت من تورتنچ پایست است افتادم کاروب که لگی آقا دم بیام آب با چرا لی بودت 2000 تورگه 2015 دیش تورتنچ پایست افتادم کاروب که
Saka diskalar ko'ringlar, ajoyib bilan qo'yib qo'yishibdi. Kumxo balon, kumxo shina 205-55 16 lik. Kattadan. Mashinagancha yarashadi. Salondan boshlaylarga birinchi ko'rib o'tish. Mana salon. 97493. Zavodskiy chexol, tagi qoplama, polichasi bor, linon qilinmagan. Avtomat korobka rechagi, magnetofon turibdi o'ziniki media tizimi. Mana salon. Haligi skorsir chelak qo'yib qo'yilgan. Kimi 14 ga, kimi 15 aka? Kraska fet tushgan yo'qmi aka? Karnizda fitnosi bor. Chap tarafida. Ha, gaz ham qo'yilmayapti. Benzinda 1.5 avion motor, ABS gidravlikalar ko'rib o'tinglar. Konsena hammasi bor, 4-chi pozitsiya. Benzinda yurgan mashina. Motor, hadovilar, tinig'i. Shtorat karnizi pastida. Shtorat karnizi pastida bor. Bagajni ham ochib olaylik, aka. Mana bagaj zapaskani bir ko'raylikchi. Zapaska yangi. Mana chiziqlari. Yangi. Yaxshi holatdagi mashina. Avtomat korobkalik sinab qidirishganlar bo'lsa bir qiziqinglar. Faqat shu kanizni pastida xolos. Qolgan joyda xolos, bexijolat. Narxi aka? Mana 8800 baho aytyapti. 8800 bahosi kami bor albatta. Kami bor. Qancha atroflari ketar aka? 400 beramiz nashr. 400. 8 atrofida desak qanaqa bo'ladi aka? Yo'q, 8 atrofida chiqmaydi. 8 tepasida deb qo'yamiz, 8 tepasida deb qo'yamiz, 8 tepasida kelishlaringlar. Mabodo barter so'rasa, variant so'rasa qanaqa bo'ladi? Barterga kelishaveramiz. Bo'ldi, barter kelishlar nasib bo'lmaydi. Yo'q, bo'ldi, barterga kelishlar. Bog'lanib ko'raveringlar barter so'rashgan bu narsani o'zingizsa. Navbatdagisi ham oqidan bo'ladi Cobalt'da. Bugun oq Cobalt'lar bozorda juda ham ko'p. 2013, 200 ming oshiq yurgan, hozir aniq probegini bilamiz. Mana. Tayyor gazlashgan reduktor ko'rindi. 1.5 avion motor. ABS yo'q, gidravlika bor. Konsena ko'rmadiki? Yo'q. Birinchi pozitsiya. Shinan holati. 15 ligidan yaxshi. O'rtachadan yuqori, yaxshi holatda. Mana salon. Tay qoplama, polichka, zavodskiy chexol. 210500 probek. Media tizimi o'zini turib turgan. Bar qo'yilgan, chexollar holati yaxshi. Xo'p. 200 mingdan oshiq yurgan. Kraska petnolari bormi aka? Toza. Rektovka ham tushgan yo'q. Rektovka ham tushgan yo'q. Birinchi pozitsiyasi tumanga qo'yilgan. Birinchi pozitsiya tumanga qo'yilgan. Bagaj bosib olasizmi aka? Orqaga mana qanotcha ham qo'yib qo'yishibdi, chiroyli bo'ldi. Yarashadi Cobalt'ga. Cobalt'lar setilarga zo'r yarashadi qanotcha. Ana gaz. Zapaskamiz, zapaska damkrat, kluch hammasi joyida. Hammasi joyida. Dokumentda muammosi yo'q aka? Yo'q, toza. Dokumentda ham muammo yo'q, xolosa. Bitta ko'rib minib olib ketaverasizlar. Hadovoy motorlar joyda, rasvot yo'q xolosa. Narxi? 7.5 kami bor. O'tib berasiz. Qancha atroflarda kelishlar aka? 7 kami bor deb-ku. Bo'ldi, 7 kami bor kelishlari. 7 kami bor kelishlari. Bog'lanib ko'raverasizlar, 7000 kami bor. Qolgan ma'lumotlar aytib o'tishdan oldin bir narsani aytib o'tsam, o'zimizni obunachilarimiz mashinasini xolosa egalaridan. Egalarini o'zlaridan 2014 edi aka? 15. Ha, 15 edi. 2015. Ha, 60000 probek. 60000 probek. O'sha kelib, safardan kelib minishgan, endi hozir mana almashtirishyapti. Gazlab qo'yilgan, tayyor. Konsener, ABS hammasi bor, ikkinchi pozitsiya gidravlikagacha. Kraska qaytlar endi aka? Kraska asosan shu o'ng tomonda kaltaymi, rasm boshqa. Ha, asosan o'ng taraf krilo, eshik. Krilo, eshik va kapot burchagi. Ha, kapot burchagi mana o'zi birinib turar ekan, ozgina chiqarilgan tiplar. Ustalarimizcha shashilib qilib qo'ydik. Ha. Krilo bu eshik, mana shu uchala detalda bor, kraska. Uchala detalda bor.
Bu taraf yok utma ya. Çap taraf bu ya kıcala. Ha az yine var mı? Fetno ne oldu? Kalta iyi var mı? Ha körlü orada. Yengi roh. Orta çastan çoruş geldi. Ta sekli oramız da halası. Salon diye mi kurgu teliyim? Şinalar yaşı orta çay. 195-65-15'lik. Hani salon. Çihol zavatsı koyturuptu. Topol nurar çihol. Ta yine onun bugün. Millet izin. Pravida aytib o'tdik. 63 ming yurgan, ko'p yurmagan yiliga nisbatan yaxshi 63 ming 2015. Bagaj deb ochib yuborasizmi aka? Aytib o'tdim, yana bir qaytarsam o'zimizni obunachilardan. Qani gazimiz bo'ldi, ko'rindi mana 90 ta'li. Zapaska ham joyida. Zapaska ham holati yaxshi. Damkrat kluch mana hammasi. 63 ming yurdi. Kraska bor, 40-50 foiz aka. Narxi qanaqa bo'ladi aka? Narxini 7.5 deyapmiz. Kami bor. Kelishamiz. 7.5 kami bor. Qancha atroflarda bitib qoladi aka ish? Telefon qilishaveramiz, gaplashaveramiz. O'tkazish tamom. Ishtirga sotamiz, xudo xolasa. Variant yo'q. Faqat naqdmi? Faqat naqdda. Ya Nexan puluda endi. Xo'p, 7 paslarida ketib qolamiz. Gaplashamiz. Telefon qilishaveradi, gaplashamiz. 7 kami bor deb qo'y, aka. 7.5 kami bor deb. 7.5 kami bordi, bo'ldi, gaplashinglar. Bo'ldi, aka. Xudo xolasa. O'tkazish tamommi yo'q? Yo'q, notariusda sanaveradi. Generalni ham qilaveradi. Dokument borasida ham muammo yo'q. Mana imkoniyat, xudo xolasa. Bog'larni ko'ringlar. Shaharda mashinasi. Kobulda davom etamiz. Kobul toqib ham avtomat korobkaligidan 2015 yili holati yaxshi holatda turibdi. Ha, gaz ham qo'yilmagan ekan. Gidravlika, ABS yo'q. Mana kansani trubkasi. 1.5 avtomatur gaz ham qo'yilmapti. Probega 28. Ha, 28 ming yurgan xolos. 2015 da. Bu diskada mana shuning ham holati yaxshi. 2 euro, bir emasmi? Yo'q, 2 euro avtomat sizning narsa. Padagrip boridan, ha? 2 euro avtomat. Sizning sizga onda mana men mikrofon ham qo'yilibdi, piano. 29 ming. 29 mingga o'tib qoldi, probek. 29 mingga o'tib qoldi. Bagajdan bosib olamiz. Kraska, rektovkalar tushgan yo'qmi? Toza turibdi. Toza xudo xolasa aytib o'tdik, benzinda. Mana zapaska ham yangi ekan. Yangi zapaska. Toza xudo xolasa. Narxi? 9 kami bor. Kelishlar. Yo'li bilan qilib beriladi. Nech pul atrofida kelishlar? Telefon qilamiz aka, tashib kelishlar. Bo'ldi. Bog'lanishaversin-a? Qilashlar. 9 ming kami bor, bemalol bog'lanaverasizlar. 2015 29 ming probegda. Kobitlar davom etamiz-a? Navbatdagisini ko'rib o'tamiz, bu ham oq rangda. 2014. Gazlashgan gazlar bilan tayyor elektri. Mana konditsioner 1.5 avtomat motor. Gidravlika ham joyida. 2014. 2 euro abagrev sidelya. 2 eurosi. 160 probek. Kraska joylar bormi ekan? 3 kana pastda jitcha mashinchalik petrosi bor. Oldi eshikdan? Ha, mana. Mana shunda. Jitcha ozgina mashina. Ha, mana joylar 3 kana tagida ozgina petno bor. Shu xolos. Krilolar kapotlarda yo'q. Yo'q. Zapaskalari tushmagan. 2 euro. Ana sizina, sizigon. Tayyor qoplamada polichcha bor. Negativlar ham turibdi. 166 ming. 166 ming probegda. Barterga ham ketaveradi. Barterga ham bo'laveradi. Mana 90 ta'lik gaz. Zapaska ham yangi mana. Damkarat kluch hammasi joyida. Narxi 8200 kami bor. 8200 kami bor. Yo'li bilan qilib berasiz aka. Bo'ldi, kamini bemalol so'rayverasizlar. Bartir ham bor, xudo xolasa. Bartir ham bor. Anchamuncha oqini ko'rsatib o'tdi, endi Jessivini ko'ringlar. Jessiv ham bozorga juda kam chiqqan. Hozir birinchi ro'para kelishimiz Jessiv Kobalt. Chiroyli. 2014. 4-chi paysa avtomat korobkaligidan. Avtomat korobkaligidan so'rashganlar, qiziqdinglar. Mana motor qismlari, ABS, gidravlika hammasi joyida. Gaz qo'yilmayapti, benzin yurgan. Qancha probek? 71 ming probek. Dekor akkumulyator alma, akkumulyator 60 ta'ligidan. Shuni holati yaxshi. Sagariska balon mana. 16 lik. 15 lik ekan. 15 lik chiroqisi 205 lik.
avtomat korobka. Chexol o'ziniki, qoplama polikda turibdi. Bilmayman qilinmagan. Bu olganda zavodskoy mashina. Zavodskoy to'liq. To'liq zavodskoy. Kraska, rixtovkalar bormi-kan aka? Kraska orqa kapot betida bor, xolos. Orqa kapot betida? Qaysi taraf endi asosan? Tepa taraf? Kapot o'zida. Kapot o'zida bo'ldi. Orqa kapot. Ichidagi zapaskalari tushmagan. Zapaskalar ham yaxshi. Faqat kapotda, xudo xolosa, kamchilik yo'q. Hadoy motor. Hamma joyi yaxshi. Narxi qanday? Bo'ladi, mana 8 ming kam yo'q, variant yo'q. Narxiga 8 bo'lsa bog'lanishversin, bemalol bog'lanishversin 8 bo'lsa. Variant yo'q, barterchi. Barter ham yo'q, faqat narx. Bo'ldi, faqat narx. Kamchilik yo'q. Dokumentlar tiniq. Dokumentlar tiniq, xudo xolosa. Bog'lanib ko'ringlar qiziqarli bo'lsa.